Qo'yili, bu dang'illama uyimizani narxini shunaqangi insof bilan qo'yishibdiki, hattoki siz ham sotib olishingiz mumkin. Hovlisini kattaligini qaranglar, lekin mana fasadiga alohida baho bermasanglar bo'lmaydi. Ichkariga kirishimiz bilan prixoshka birinchi xonasi mehmonxona bo'lar ekan, juda ham chiroyli. Remonti hamda lustralariga alohida e'tibor berilgan ekan. Bu tomonda umumiy yuvinish xonasi, yonida oshxonasi joylashgan. Oshxona mebel hamda gaz plitalari o'rnatib qo'yilgan. Hovliga chiqish uchun eshiklar ham qoldirib ketilgan. Inshaalloh hammamizga shunaqa uylar nasib qilsin. Bu ikinci katta mehmonxonamiz. Uyimizning maydoni 3 sotix, xonalarni soni 5 ta. Xonadonimiz Toshmiy postidan 1,5 km kirganda joylashgan. Endi yotoqxonalarni ko'rib chiqamiz. Barcha yotoqxonalarimizning o'ziga alohida ranglardan foydalanilgan hamda o'zini yuvinish xonalari qilib qo'yilgan. Uyimizda gaz, suv, svetdan umuman muammo yo'q. Hattoki kanalizatsiya ham kelgan. Bu uyimizning o'zini katta podvoli ham bor. Narxini 1,85 ming dollar so'rashyapti. Egalari bilan yana kelishsanglar bo'ladi.